Ramazon oyida uydagilarga nima sovg'a qilar ekan deb yurgan akalar uchun bitta ahamiyat berib qo'yasizlar, do'stlar. Mana shu брат ni ko'rayotgan bo'lsangiz, shu брат dan 100 dollar chegirma qilib berishadi. Albatta, sizlar mana shunaqangi aqlli katta yo'llarda Ramazon oyi ichi oladigan bo'lsangiz, do'stlar, bizni kanaldan ko'rdim deyishni unutmanglar. Eng asosiysi, do'stlar, garantiyali hamda biz ham o'zimizni uyimizga mana shu ko'rib turgan Optima variantini xonadonimizga oldik, do'stlar. Eng asosiysi, свет o'chib qoladigan bo'lsa, nima uchun oldik deydigan bo'lsa, qaranglar, 5 soatdan boshlab 30 soatcha свет bilan ta'minlab beradi. Undan tashqari, do'stlar, bunker нержавейка lar bo'ladi. Nam котёл lar tushib qoladigan bo'lsa, namni ham bemalol tortib ketadigan bo'ladi. Eng asosiysi, motori ancha baquvvat, 750 vatt deyishadi, adashmagan bo'lsam, mana shunaqa katta motordan qo'yib berishadi, do'stlar. Xohlasang, buni aynali varianti bor, xohlasalar, без aynasi varianti bor, do'stlar. Undan tashqari, ko'mir tanlamaydigan bo'ladi, do'stlar. Garantiyasi 1 yildan 3 yilgacha berishadi, do'stlar. Miyalarni ko'rasizlar, do'stlar, juda chiroyli holatda qilib berishgan. Eng asosiysi, do'stlar, bitta заправка qilib qo'yamiz, 2 kundan 3 kungacha umuman unutamiz, do'stlar. Shuning uchun biz Nur котёл dan oldik, do'stlar. Sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Ramazon oyi ichida oladigan bo'lsa, 100 dollar chegirma qilib berishadi. Narxi keladigan bo'lsa, eng arzon narxi 949 dollardan boshlab ag'i yo'qolib ketaveradi. 2025-yilda modellari ham bo'ldi, do'stlar. Ariston ham o'zi bilan birgalikda bo'ladi. Bularni ham, do'stlar, aloqaga chiqadigan bo'lsa, 100 dollar chegirma qilib berishadi. Kimga hozirgi kunda olaman deydigan bo'lsa, tayyorlab turib, do'stlar, 2 kun ichida, xudo xohlasa, chiroyli holatda yetkazib berishadi. Pastda nomerlar qoldirib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.